Shri Lakesh Bali va Bobby Singh xotirasiga bag'ishlanadi. Friday Filmworks namoyish etadi. Film real voqealarga asoslangan. 1987-yil 18-mart. Markaziy tergov byurosi. Suhbat o'tkazish vaqti 10:00 dan 17:00 gacha. Xayrli kun. Nima uchun byuroda ishlamoqchisiz? Tushunmadim. Nima uchun markaziy byuroda ishlamoqchisiz? Mamlakatda poraxo'rlik avj oldi. Butun tizim achinarli holda. Dushman esa fursatni boy bermaydi. Biz shularga qarshi bo'lishimiz kerak. Qanday qilib? Albatta birgalikda. Siz va men. Viacom 18 Motion Pictures va Wide Frame Pictures namoyish etadi. Rejissor Niraj Pandey. 26 maxsus guruh. Rollarda Akshay Kumar, Kajal Agarwal, Manoj Bajpai, Jimmy Shergill, Divya Datta, Anupam Kher va boshqalar. Bastakor Krim. Tasvirchi Bobby Singh. Prodyuserlar Kumar Mangat Patak, Shital Bhatia. Ssenariy muallifi va rejissyor Niraj Pandey. Yanvar kuni doktor Rajendra Prasad millat bayrog'ini ko'tarishi bilan Hindiston Respublikasi tarixi dunyoga kelganini e'lon qilgandi. Bir ayol konstable olish kerak. Tushunarlimi? Xo'p, reyd qayerda o'tkaziladi? Xabarim yo'q. Buni faqat janob Sharma biladi. 15 daqiqadan keyin Savdara jangi yonida uchrashamiz. Ajay. S-
Vaqt bo'ldi, janob. Xavotir olmang. Istasangiz men boshqaraman. Vazir bo'lgan uchun asabiylashyapsizmi? Davlat ishi vazirdan muhim. Politsiya bilan gaplashdingmi? Ha. 15 daqiqadan keyin joyda bo'lishadi. Ularni boshlig'i kim? Rangir Singh. Tayyog'im qani? Mana janob. Janob. Bog'ich bo'shab qopti. Vazirni uyimi? Ketdik. Vazir janoblari buning uchun qancha mehnat qiladilar, bilasizmi? Markaziy tergov byurosi. Uyingizda tintuv o'tkazamiz. Byuro bo'lsa nima bo'pti? Nima haqqingiz bor? Janob, rostdan ham byurodan ekan. Siznikida tintuv bo'ladi shekilli. Ajay. Ha? Boshlanglar. Xo'p bo'ladi. Biring u yoqqa, sen esa bu yoqqa. Ranvir. Janob. Qarshilik ko'rsatganga kuch ishlating. Xo'p. Qani tez-tez kiringlar, bo'la qoling. Bo'la qoling. Boning, tezroq. Go'shakni joyiga qo'ying. Men mumkin emas. Hech kim chiqmasin. Niver to'rtta ekan, qani? Og'zingni och, barakalla. Qani? Yana bir qoshiq. Qani? Kimsiz? Bu yerda nima qilyapsiz? Markaziy tergov byurosidanmiz. Tintuv o'tkazyapmiz. To'xtang. Bu yerda hech narsa yo'q. Shkafni kalitini bering. Kalit yo'qolgan. Hazil qilmang. Kalit qani? Biror narsa qilsangiz-chi? Kalitni nega so'rashyapti? Baqir-chaqirdan baribir foyda yo'q. Nima gap?
Kalitni berishmi yapti janob. Yo'q, bo'lsa nima qilay? Qulfni buzing. Siz esa xalaqit qilmay chetroq turing. Nima qilmoqchisiz? Qulfni sindirdi. Ey xudoyim. Janob, bu yerda pul bor ekan. Qarang, shkafdan pul topishdi. Nega bu pullar haqida men bilmayman. Bu haqda menga indamagandingiz. Shanti. Labay. Bu yerda ma'buddan boshqa hech narsa yo'q. O'tiraman, uni bezovta qilmanglar. Nahotki siz uchun muqaddas hech narsa yo'q bo'lsa, axir bu gunohku. Gunohku. Ishoning, u qarshi bo'lmaydi. Jazoingizni olasiz. Iltimos, chetga o'ting. Vahshiy ekansiz. Janob. Janob, yana topildi. Tekmang. Tekmang. Seni bilan topgan. Kech bo'lmasa shularni tashlab ketdim. Menga qarang. Hozir kiyimimni yirtasiz. Qo'yib yuboring. Qo'lingizni oling. Menga qarang. Qo'yib yuboring dedim. Sizdagi taqinchoqlarga tegmayotganimizga rahmat desangizchi. Hammangizni yer yutsin. Ajay. Ha? Ko'ryapsizmi? Mana bular yer uchastkalari bo'yicha hujjatlar. Janob, marhamat. Qo'l qo'ying. Mana o'zimda bor. Bu
sizni bir daqiqaga mumkinmi? Shaxsiy kotibim sira muomalani bilmaydi. Sizdek babru ofitser bilan ham shunaqa gaplashadimi? G'irt ahmoqda. Shuni aytmoqchimanki, muomala deganda dangal gapiring. Qancha xohlaysiz? 2. Xo'sh, nima deysiz? 2. Ha. Bekel Sharma. Ismimni eslab qol. Poraxo'r do'stlaringga ham yetkazib qo'y. Uylarda shunaqa tintuv bo'lmasin deb iltijo qilishsin. Agar bo'lsa ham uni Bekel Sharma o'tkazadi. Janob, yaxshimki ikkita taklif qilibsiz. Jogender, labbay. Mol-mulkni xatlab bu yerga olib kel. Xo'p, Ranvir sen ham qo'l qo'ysin. 30 daqiqa vaqt beraman. Xo'p bo'ladi. Ranvir, janob, Jogender musodara qilingan molni politsiya bo'limiga olib ketayotgani haqida xabar bering. Xo'p, siz shu yerda bo'ling. Jogender qo'l qo'yishingiz uchun protokol olib keladi. Qo'l? Nima gap? Lekin men janob, bu yerda biroz tushunmayapman. Birinchi chiqishingizmi? Ha janob. Taassurat qalay? Juda yaxshi. Sizga qoyil qoldim. Adolat qudratini birinchi marta ko'rishim. Haqiqiy qahramonlarsiz. Bir narsa yodingizda tursin. Haqiqiy kuch yurakdan chiqadi. Umrbod bu o'g'itni unutmang. Uzr ser. Ketamizmi? Ha. Mashinani o't oldiring, bo'ptimi? Ha. Barakalla. Omad. Yashasin Hindiston. Yashasin Hindiston. Bilasizmi, janob? Nimani, Shanti? Bular haqiqiy qahramon. Bizga o'xshagan emas. Haqiqiy kuch yurakdan chiqadi. Noto'g'ri gapirdimmi? Boshqa iloji yo'q edi. Vazirni 2 marta urdim. O'zim ham qo'rqib ketdim. Kotibini-ku bir amalladim. Ixbal bo'lsa, nuqul meni suratga oladi. O'zingiz boshqarishni xohladingiz-ku? Marhamat. Tezroq, tezroq, bola qolinglar. Bo'ldimi? Bo'ldi. Kechiyim mumkin. Xayr.
Aeroportga. Dehli vokzaliga. O'tiring. Kechirasiz. Jaypurga shu yerdan ketsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Kandigatga. Qaytaringchi? Shanti, ular. Bilasizmi, janob? Ko'nglim sezgandi. Shu yerda turchi. Xo'p. Janob vazir. Nima? Men ko'p xonavayron bo'ldim. Sen nega xafasan? Biroz xatolikka yo'l qo'yibmiz. ...1987 yil 28 yanvar. Salom jo'g'andi. Salom. Bombay. Gazetaga chiqdimi? Yo'q. Inglizchada ham, hindchada ham hech gap yo'q. Unda sotaver. To'yda uchrashamiz. Kelishdik. Chandigarh. Ha, bo'ldi, ko'tar. Bor, o'ynab turgin. Yangilik bormi? Yo'q. To'yga tayyorgarlik qalay? Aqldan ozay deyapman. O'zimni to'yimga ham bunchalik hozirlik ko'rmagandim. Demak, joyida. Qiz uzatayotgan ota asabiylashadi. Bo'pti, bo'pti. Qachon kelasan? Juma kuni. Tezroq kelsang bo'lardi-da. Nima kerak? Hech narsa, kelsang bas. Mehmonlar uchun 7-8 quti sigaret ola kel. Hozir shoshmay tur, yozib qo'ygandim. Ha. Kuyov uchun yaxshi soat. Yana Philips video magnetofon. Yana Grundig kasetali ovoz magnetofoni. Bata firmasining 2 juft flisi. Ipsiz bo'lsin. Ha? Aytgancha, atir esingdan chiqmasin. Yana o'zing xohlagan narsalar.
Maşinaçı? Yok, şu yerde büyütme verdim. Kayısı reste gelesen. Kütüp alışka adam çıkaraman. Yüklerin köp boladı. Köp boladı. Kuruş günçe. Yaş yetip gel. Oy kayokka. Kim bunu ahırı getkazadı ha? Jaipur. Alo? Rahul kalaysan. Amakin ben. Amakin yakşı mısın? Yakşı. Deden var mı? Kim yuvu yaptı lan? Hazır çakıramı. Dede, acaba Amakin telefon geç akıra yaptı. Ne makal yaptı dedin? Kim yuvu etkeniniz mi? Cenursan. Alo. Gazetede bir anlarsa çıktı mı? Yok. Haliyem kiri yuversen mi? Ne mi? Yok. Romalçam kiri boptu. Malti'yi doktor geketkendi. Buna karan ya. Telefon gelme bor. Menge çoğunca yorlan demedin mi? Kirler yuvu bolundu mu? Sekin. Boş ofisten kılış yaptı. Oylik ne kurtarışına eteyim. Hizmat korgayan pulingiz yetmeydi. Hamma iş menge kolip ketken. Hamma iş. Duydu korşamız. Alo, alo. Ha? Men hakkımda... Ular ge indemeyi koyu kal. Nege? Üstümden külüşedi. Aitmeyim ben. Bopta. Kerak odobsiz bu? To'yga taklifnoma. Priya turmushga chiqyapti. Kimga? To'karamga. Xo'sh? Nima xo'sh? Kiyo burnini tishlaydi. Bor, skuterni yutib qo'y. Tezat. Janob, biroz vaqt bering. Kimligini albatta aniqlayman. Demak, ariza yozmaysiz, ha? Yo'q. Tergov nima bo'ladi? Janob komissar, baribir mulkimdan ayrildim. Matbuot bundan xabar topasi kerak. O'zingiz harakat qilmoqchi bo'lsangiz, bajonidil. Lekin arizasiz hech narsa qila olmaymiz. Ana bu ofitserlarni qamoqqa oling. Bu ikkalovi o'shalarga yordam berdi. Janob, befoyda gaplarni qo'yaylik. Ishoning, arizasiz foydasi yo'q. Nega tushunmaysiz? Gap meni... Obro'yim haqida ketyapti.
Meni laqillatishganini bilib qolishsa, karyeram oyog'i osmondan bo'lib ketadi. Bosti-bosti qilib yuboring. Tushunarlimi? Yo'qoting. Ranvir Singh, labay. Uyat. Endi jinoyatchilarga yordam beryapsizmi? Janob, haqsiz. Vazir janoblari ariza yozmaydilar, ammo departament o'z tergovini o'tkazadi. Va ish tugamaguncha Shanti ikkovingiz gumon ostida bo'lasiz. Tushunarlimi? Ha. Yaxshi qoling. Bu boshqa gap. Bu ikkalasini tekshirish kerak. Marhamat, janob. Toylar muborak bo'lsin. Mana, bo'la qolinglar. Keling, keling. Mana kela qolinglar. Nima qilib turibsiz? Tezroq yuring. Ketdik. Qani, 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 chiqib ol. Bering, bering. Joy beringlar, joy beringlar. Qo'lingizni bering. Hayda, o'tir, yura qol. O'tiringlar. Qani, tezroq. O'tirib olinglar. Keling, keling. Ehtiyot bo'ling. Ana keldi. Yaxshimisiz? To'ylar muborak bo'lsin. Inalmadingmi? Yo'q, rahmat. Salom sohib. Yuklarni olib kelinglar. Bolalar yordam olib keldingmi? Ha, xohlamang. Qolganlar keldimi? Hamma keldi. Ertalab kelishgan. Ichkarida. Ovqatlanishayotgandir-a? Boshqa nima ham qilishardi? Faqat dardlari ovqat. Ajay keldi. Ajay keldi. Yoqimli ishtaha. Ajay keldi. Mana. Rahmat. Mana. Qalaysan? Yaxshi, yaxshi. Ovqat yeb bo'ldingmi? Ha. Nima mazak qilyapsanmi? Seni farzandlarim bilan tanishtiraman. Bu Sukhvindir. Salom. Bu Karmindir. Salom. Giterdir. Salom. Karmindir. Salom. Karmindir. Salom. Muradjiev. Salom. Tinku, shu qizim turmushga chiqdi. Bu esa Sharma xonim. Salom. Bular Ajay, Iqbal va Jogindir. Bu esa kenjatoyimiz. Hali ism qo'ymadik. Nega? Shunchaki uyimizda televizor bo'lmagan, hayron bo'lma. Qani, suratga tushamiz. Bola qolinglar, tezroq. Sharma oilasi sizni olqishlaydi. Xush kelibsiz. Chetti chetti chalnayte. Chand jag javega. Kalle shamiyane vich. Kora nazar avega. De de tera rang tere rang rang javega Ha
vaari karle tu ikrar kabhi chhodenge na tumhe rab ki qasam hum karenge taun tumhe pyar chahiye main tu khoon sone dil mein tu mol sone jab jab tanu takya pe dil jave dhol sone chore mukde pe Chandigarh aeroporti. Kelganing yaxshi bo'ldi. To'y ajoyib o'tdi. Ha, kelmasam bo'lmasdan. Yashasin Hindiston. Yashasin Hindiston. Janob Khurana, bizga javobmi? Ha, boraver. Xo'p. Janob Khurana? Ular uchun politsiya boshlig'iman. Kattaroq ish qilish vaqti keldi, ammo ehtiyot bo'lgan holda. Kecha tushimda kuyovim mendan qamoqda xabar olgani kelganmish. Sen esa ko'rinmading. Yaxshi qidirmagansiz-da, qayoqqa ham ketardim. Keyingi joy ma'lummi? Kalkutta. Kalkutta? Bara bazarda. Yaxshi joymi? Qachon? Bir haftadan so'ng. Katta ishmi? Mayda. Boshqa topsa bo'lmaydimi? Yirik ish uchun ko'p odam va pul kerak bo'ladi. Halol odam bo'lganimda pensiyada bo'lardim. 5 yildan beri shu gapni qaytarasiz. Bu safar gapim jiddiy. Buni esa 3 yildan beri aytasiz. Ushlang. Pul va chipta. Iqbal va Jogindirni ham oling. Xo'pmi? Xo'p. Bo'pti. Ehtiyot bo'l. Xo'p. New Delhi. Chaptik. Shunday. Yaxshi. Ehtiyot bo'l. Chaptik. Ana avtobus. To'xta. Kechirasiz. Salom amaki. Salom. Qani? Salom aman. Yaxshi boringlar. Bo'pti. Xayr. Xayr dedi. Xayr. Menga qara. Yaxshi o'qigin, ha? Xo'p. Tushundingmi? Salom. Sal qolsa kech qolardi. Rahim qo'ng'iroq qilyapti. Do'patang qani? Qaraqul. Qayerda? Hozir boraman. Ish chiqib qoldi, tezroq qaytaman. Shunday ketaverasizmi? Hech qisi yo'q.
Xayrli tong janob. Ana o'shami? Ana, hozir keladi. Kim uni taniydi? Munna janob. İltimos. Kim bo'l? Urmanglar. Meni urmanglar. Bolalarim haqqi. Qo'yib yuboring. Men daim yo'q. Nega uryapsiz? Bekordan bekor gaz oxir. O'chir. Ser, Gupta. Aniq mı? Ha, bu şey. Ahmoq. Nega ke? Ha, xud bo'lsa. Ushlanglar. Xo'p. Hey, Gupta. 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 Gupta dedim. Gupta. Gupta bla. Gupta. Polisiya. Rikşa ketidan hayda. Yaqinroq. Hey, o'zing kelyaptimi? Yaqinlashma menga. Pastga sakrayman. Yaqinlashma. Sakrayman. Jangda tur. To'xta deyapman. Haqiqiy qahramon ekan. Bizga o'xshamagan. Chetroq o'tinglar. Qochinglar. Xayrli tong. Xayrli tong.
İşlerin yaxşı mı? Nə işiniz var? Qayerdə idiniz? Chandigarhda. Dostum qızını uzatdı. Senge qoğuraq qılmaqçıydım. Amma çal... Dede. Ha. Sıra telefonunu qoymadı. Şünge imkanım bolmadı. Təklif nomanı gördünüz mü? Hı-hı. Nə deyisiz? Dadanın pulunu savurganı uyalmaysan mı? Lekin kuyov, bu unga yoqdi. Rosa xursand ko'rinasan. Tukaram o'zingga ham yoqadi shekilli. Tukaramga berib qo'ymasligingizni bilganim uchun xursandman. Aytgancha nimani kutyapsiz? Kattaroq ishni. O'g'irlik siz uchun ishmi? Nima ham qilardim? Biror kasb qilsangiz bo'lmaydimi? Qo'limdan kelmaydi-da. Jon deb qilgan bo'lardim, ammo qachon senga qarasam o'zimni baxtli his qilaman. Shu sabab qochib yurarkansiz-da. Nima qilay? Boshqa choram yo'q. Keyingi hafta to'y. Bilaman. Qo'lga tushib qolsangiz-chi? Meni ushlaydigan odam hali tug'ilmagan. Salom janob. Menimcha bu jinoyatni Kanpurga qandaydir aloqasi bor. Bir yil avval... Xayrli tong janob. Janob. Yaşasın Hindiston. Yaşasın Hindiston. 26 yanvardagi voqeani eshitdingmi? 4 bosqinchi vazirni uyini bosishgan. Vazir esa ma'lumki, ariza yozmagan. Sababini o'zi yaxshi biladi. Ha. O'zi bilgan sababga ko'ra oshkor qilmagan. Bu ish politsiyaga tegishli. Ammo bilasanki, nima bo'lganda ham, nega ularni ishini qilamiz? O, ana u yigitni ko'ryapsanmi? Bu inspektor jinoyatchilarga yordam bergan. Hozir u ham shubha ostida. O'zi tekshiruv o'tkazib, ma'lumot yig'gan. 2 yil ichida 13 ta shunday ish bo'lgan. Bu hali ma'lum bo'lganlari. Aslida qanchaligi noma'lum. Ular o'zini markaziy tergov byurosi vakili deb tanishtirib, reyd o'tkazadi. Jabrlanuvchilar esa hech qachon shikoyat qilishmagan. Hammasi mishmishligicha qolgan. Balki bu departamentning eski xodimlaridir. Tavba. Bunga chek qo'ymasak bo'lmaydi. Sha'nimizga yaxshi bo'lmayapti. Madras, Nagpur, Trivandrum, Lucknow, butun mamlakat bo'ylab o'lja odatda siyosatchi yoki biznesmen. Aynan o'shalarning qora ishlari bo'ladi-da. Bu siyosatchilar qaysi partiyaga tegishli? Qaysiga tegishli emas deb so'ragin. Bularni to'xtatasan degan umiddaman. Ha, janob. Menga lavozim bo'yicha ko'tarilish va'da qilgandingiz. Oyligim yetmayapti yoki pora olsam ekan. Qo'rqitmoqchimisan? Bu masala tez orada hal bo'ladi deb hisoblayver. Yashasin Hindiston. Yashasin Hindiston. 4 kishi o'zini soliq xodimi deb tanishtirgan. Mana, salom janob. Salom. Bu kishi janob Vasim, shu ishni olib boradi. Inspektor Ranvir Singh, salom. O'tirishni taklif qilmadingmi? Uzr, o'tiring. O'tiring, o'tiring. Yo'q, hech qisi yo'q. O'tiring, o'tiring. Marhamat, o'tiring. Sizni aldab ketishibdi-da. Ha. Batafsilroq aytib beringchi. 26 yanvar kuni edi. Men navbatchi edim. Telefon qo'ng'irog'i chalindi. Politsiya bo'limi. Alo, navbatchi eshitdi. Salom. Salom. Kim bo'lasiz? Inspektor Ranvir Singh. Markaziy byurodan Ajay Singhman. Rahbarimiz janob Sharmani xonasidan qo'ng'iroq qilyapman. Navbatchi kim? Menman janob. Reyd uchun bir necha xodim kerak. Necha kishi? Siz bilan 4 kishi va ayol konstable. Tushundim. Reyd qayerda? Xabarim yo'q. Buni faqat janob Sharma biladi. 15 daqiqadan keyin Savdarajonga yonida uchrashamiz. Yashasin Hindiston.
Doğru kişi edin mi? Hacılap. Keyinçi? Keyin. Kerge okuyor Rostan Bol. Sen gizli ne bakta? Şaşmayın. O yerde keşler de yok. Canım sensizler mi? Ranvir Singh, ular qallob ekanini qayerdan eshitdingiz? Agar meni o'rnimda bo'lganingizda, o'rningizda bo'lganimda boshqacha bo'lardi. Men politsiyaga shunchaki kelmaganman. Men xatoimni tan olaman, janob. Lekin ustimdan kulishga haqqingiz yo'q. Bu yerga yordam so'rab kelgandim. Rozi bo'lsangiz, ishni tezroq ochgan bo'lardik. Rad etsangiz, o'zim oxirgacha boraman. Faqat bunda biroz cho'ziladi. Ammo ularni ushlamaguncha tinchimayman, janob. Menga shu gap kerak edi. Barcha bo'limlar bilan bog'lan. Xo'p, unga yordam berish kerak. Hujjatlarni shaxsan o'zingiz tekshirasiz, chunki ularni ko'rgan yagona kishi sizsiz. Xo'p, topasiz deb umid qilaman. Vazir bilan uchrashish kerak. Leaton mi? Oyoqlaringiz salomatligi va qulayligi uchun. Pardozni sening vositalaring bilan o'chirish yetarlicha samarali emasmi? Garnyerning mitsilar suvini sinab ko'r. Mitsil allergipoallergen formula ifloslanishni magnit kabi tortib oladi. Pardozni o'chiradi, tozalaydi va ta'sirchan terini ham tinchlantiradi. Garinger. Onlayn kreditlar aniq, xavfsiz va tezkor bo'lish kerak. Asosiy zarbani faqatgina o'z jamoangga ishonish mumkin. Kuchli o'yinchilar jamoasi, milliy ilovasiga ishon. NBU kuch ishonchda. Увидел черноголовку? Бери, не зевай. Радуйся сам, друзей угощай. Кэшбэк олинг. Harbor Click Evolution ilovasidagi to'lovingizdan oziq-ovqat, kiyim-kechak, restorandagi hisob uchun kashbek Click hamyoningizga tushadi. Osongina tejang. Click Evolution bilan. Aksiya shartlari kompaniya saytida va Click Evolution ilovasining kashbek bo'limida. Bolajonim, oyoqda mahkam turishing uchun men seni doim qo'llab-quvvatlayman va birinchi qo'shimcha ovqat sifatida Nestle bolalar butqasini shakarsiz retseptini tanlayman. BL bifida bakteriyalari bilan boyitilgani uchun o'rinchangdan ko'nglim xotirjam. Maxsus Iron Plus kompleksi hisobiga esa aqlli bo'lib ulg'ayishingdan ko'nglim to'q. Nestle butqasi birinchi qo'shimcha oziqadan ham ortiqroq. Yangilikni tatib ko'ring. Nestle bolalar pyuresi. 100% mevalar. Yordam keldi. Menda zamburug'li kasallik mavjud. Nima maslahat berasan? Futsis zamburug' kasalligiga qarshi preparat. Futsis zamburug'siz qulaylikni his qiling. Yangi tong, yangi Nescafe klassik qahvasi. Endi yanchilgan arabika bilan. Xushbo'y iske boy, yangi ta'm har tongda barcha hislaringizni uyg'otadi. Yangi Nescafe klassikning xushbo'y iske boy to'liq ta'mini kashf eting. Shayana Farm kompaniyasi mahsuloti. Salom bular. Men sochlarimni shikastlantirib qo'ydim. Ularni qutqarish kerak. Yangi Fructis. Soch tiklanish amalaki moyi bilan 1. Shampun sochlarni mustahkamlaydi. 2. Zardob soch uchlarini yopadi. Yillik shikastlanishlarni ketkazadi. 3. Qo'llanishda. Yangi Fructis soch tiklanish, super mevalar, super sochlar. Super ser. Garnier. Quadrit. Z
закружит, освежит. Лимонад «Черноголовка» всех объединит. Sochlarim rangining siri nimada? Shu qadar to'yingan rang siri. Yangi Garnier Color Natural Cream soch bo'yog'i. Uning nafis kremidagi to'yintiruvchi moylar 2 karra ko'proq. Ular bo'yash vaqtida yoq sochlarni mustahkamlaydi. Natija? Ifodali va yorqin rang. Ko'p vaqtga. Ipotek mayin sochlar va hech qanday oq sochsiz. Yangi Garnier Color Natural Cream. Chuqur ozuqa. To'yingan rang. Garnier. Indesit bu hamisha to'g'ri qaror. Indesit hayot sinovidan o'tgan. Olivia sovunlari bilan gigiyenaga rioya qiling. Olivia Luxury bu kremli sovun. Assalomu alaykum ayjon, yaxshi yotib turdingizmi? Orzudagi kelinchak. Dadajon, bizni kimga tashlab ketyapsiz? Siz hali ko'p yashaysiz. Bu kelin yo jinni, yo haqiqatdan yiqilib esoqqanga o'xshaydi. Zabardast qaynona. Pujgamaryapti, o'zginasi. Ikki qutb orasidagi sarson o'g'il. Har kechidan baqiryapsizlar. Romantika, onajon, romantika. Hazil mutoyibaga boy lavhalar. Zirelaringizni qarang, sarpamdagi laganlarimga o'xshar ekan. Ahmoq kelin. Har kuni soat 16:10 da. Kimsan o'zi? Zarafshon City. Biz hayotning yangi sifatini yaratamiz. Mega aksiya. Askiya City'dan 30% chegirma bilan xonadon xarid qiling. Grand House. Yangilangan Kushi Baby taqdimotlari yanada ishonchli. Kushi Baby farzandingizdan so'rang. MTV'da eng sevimli. Terminator. Terminator. Kelgindik yo. Super Grinch. Menga ham bu yerda nima bo'layotganini tushuntiringlar. Milliy filmlar namoyishi. Hamma yoqqa botib qo'yatibdi. Xuddi o'zim. Original. Romantik lahzalar. Qalbim quyoshi qilaysiz. Meni majnunim. Sevgisini qanday isbotlay oladi? Kulgili vaziyatlar. Sen uni o'ldirib qo'ysang. Jiddiy qarama-qarshiliklar. Jahannamga qush kelsan, chempion. Dushanbadan jumagacha hayajonga boy filmlar namoyishi MTV'da. Chiroyli qadoq, mayin ta'm, sayxun, soflik lazzati. Sıtı dol muzqaymoqları. Rossiya texnologiyasi. Bu bizni zabt etdi. Osiyo kolbasalari. Maftunkor. Men sizlarga tavsiya qilaman. Dilshod, aralash qo'yish boshlandi. Kir. Aralash qo'rlash boshlandi shekilli. Amajon aka. Ha, hamma qayerga ketdi? Aralash qo'rlash boshlandi-yu, dushanbadan jumagacha 13:00 da. Yugur. Yo'g'i, rahmat. Germaniya texnologiyalari bo'yicha ishlab chiqarilgan Wismann gaz qozonlari endi O'zbekistonda. Takliflar soni cheklangan. Batafsil ma'lumot Lada'ning rasmiy dilerlarida. To'xtaniyozda halol va faqatgina pokiza go'shtdan tayyorlanadigan kolbasa mahsulotlari. Siz gemoroidan qiynalayapsiz. Endi buning yechimi bor. Gemorano dorivor o'simliklardan tayyorlangan. MTV'da. Ella, sen ham balga borishing kerak. Yaxshi. Ketdik. Shu ko'ylakda bormoqchimisan? Kichkintoy u shirin toylarimizga quvnoq ta'til tuhfasi. Avvalo sizlarga ot kerak. Eshakka o'xshab qolding. Sen birga raqs tushgan shahzoda haqiqiy emas. Unda haqiqiysi qayerda ekan? Haqiqiy shahzoda sichqon ekan. Umi? Zolushka va sehrlangan shahzoda. Nima bugun ovqatlanmaydigan bo'ldikmi? Esing joydami? Hozir o'zimiz kimdir ovqatiga aylanamiz. Shanba 8:15 da. Bilishimcha har qanday narsani yo'qlatgan bir o'zlik bor ekan. Demak, saroyga borishimiz kerak. MTV'da. MTV bayram kayfiyatini ulashishda davom etadi. Tele tomoshabinlar talablariga binoan jonli bayram loyihasini takroran namoyish etamiz. Ko'nglingizni xushlovchi, kayfiyat ulashuvchi taronalari bilan Ozoda Nursaidova xonadoningizga tashrif buyuradi. Jonim ob berasizmi Lamborghini? Yakshanba soat 21:00 da MTV'da. Tabii jemli muzqaymoq
Doda. Muz kaymoqning dodasi. Xo'sh, nima gap? Bu kishi Markaziy tergov byurosidan, Vasimxon. Yana mı? Bu haqiqiysi. Salom. Taksi. Bana pazar gel. Bara Bazar. Jogender, ha? Siz markaziy byuro o'zingizchi? Biz soliq departamenti. Qog'ozni bering. Ha? Orderni bering deyapman, tezroq. Agarwal tradersmi? Order traders. 120 to'g'rimi? 210 to'g'ri. Bu nimasi? Nega qaramadingiz? Nahotki shunchalik qiyin bo'lsa, hammasini o'zim qilishim kerakmi? Qarib qolibsiz. 124 bilan 214ni farqiga bormayapsiz. Qarang. Kechiring. Uzr. Nafaqaga chiqishingiz kerak. Hech qisi yo'q. Bo'lib turadi. Adashibsiz. Kechirasiz, bezovta qildik. Mayli, xalaq bermaylik. Ishingizni qilavering, yana bir bor uzr. Yuringlar, ketdik. Agarwal Traders, soliq departamenti. Telefon qilish mumkin emas. Axir, jim. U yerda hech narsa yo'q. Kalit qani? Janob, kes bering.
bu ne makliken ingiz? Bari bir hiç derse yok. Cem. Menge karen ne de çoğun yapsın. Kalak verme. Buyun. Cem tör. Matraslarını rasva akıl dengiz ki o. Cem. Ne makil yapsız? İltimas ne kılmayla? Uyumuzda ağda tortar kılıp taşla dengiz ki o. İkbal. Hey, bunu alıp taşla. Hadi uçlap durçu. Tez bak. Nege yığılıyapsızlar? Tez tarkalın, ketiler bu yerden. Ketiler, ketiler. Şu yerge imza çekeyim. Belki gerekmez. Gerekmezdir ha. İltimas. Geleceklik. Ama kolay mı? Kanday çıkıp gitemiz. Siz nege düşünmeysiz ha? Bu yemez. Ambar konana ait yapmaz sizge. Hop hop düşündüm cenab. Bana bunu sıçı. Bunu ko'rgan men, xabarim bor. Ha? Aka, yordam kerak. Rahmat sizga. Arzimaydi, hech qisi yo'q. Katta yordam berdingiz. Alo. Ha. Eşitemen Cenab-ı Vazir. Kaçan. Kayırdı. Nece kişi bölgen? Arizaçı. Cenab-ı Vazir. Nime bölgen takdirdeyim. Bu malumatını çöp etiş gerek.
Ertangi gazetalarda chiqmasa bo'lmaydi. Mening ishim yo'q. Katta harflarda yozishsin. Kelishdik-a? Yaxshi. Bo'pti. Yangilik bormi? Hozircha yo'q. Kalkutta, Barabazar. Soxta soliqchilardan iborat 4 kishi reyd o'tkazgan. Biznesmenlar esa ariza yozmayapti. Ammo bu haqda ertangi gazetalar yozadi. Yaramaslar biroz asabiylashsin-chi. Tabriklayman. Ha? Sog'liq idorasidan deb, ay. O'zini tanishtirgan 4 jinoyatchi. Voy, ajoy. Janob. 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 Topdik. Aniqmi? 100%. Bu PK Sharma. Menga shunday degandi. Ranvir Singh, bir narsa yodingizda tursin. Haqiqiy kuch yurakdan chiqadi. Buni umrbod unutmang. Bu aniq o'sha. Biz haqimizni yozishibdi. Qara ajay, endi nima bo'ladi? Ha, nima bo'ladi? Menimcha endi yirik ish qilib, keyin to'xtashimiz kerak. Nima qilmoqchisan? Qayerda? Bombay. Arzidimi? Aytib qo'yay, oson bo'lmaydi. Lekin katta o'ljani qo'lga kiritamiz. Hozir vaqtimikan? Mana bu yerda yozishlarchi, aniga ishoning, hozir ayni vaqti. Sizga qo'ng'iroq qilaman. Ehtiyot bo'ling. Manzil qayerda? Chandigarh. Meni qo'lga olsam maylimi? Keyin nima qilasan? Kameraga qamab, so'roq qilaman. Ertasiga esa qo'yib yuborasan. Chunki hech kim qarshi guvohlik bermaydi. Uni olib qo'y. Xo'p bo'ladi. Tushunmadim. Telefon suhbatlarini eshitamiz. तुझ संग लगी तुझ संग लगी लगी ना छूटे तुझ संग लगी लगी ना छूटे तुझ संग लगी Qachon keldingiz? Kecha. Biron yoqqa ketyapmizmi? Tayyor emasmi? Bugun emas. Taksi nega keldi? O'zingizni mashinangiz qani? Sotdim. Bolaga qarasang-chi. Xayrli kun. Xayrli kun. Telefon stansiyasidan keldim. 22-54-63 sizning. Liniyada nosozlik yo'qmi? Yo'q. Usta chaqiribsiz-ku. Biz chaqirmadik.
22 54 63 mu? Ha, bu mening raqamim. Oila a'zolaringizdan birontasi chaqirgandir. Ko'rsam bo'ladimi? Yuring. Mana marhamat. Biroz shovqin bor. Menga eshitilmayapti. Nega eshitilmas ekan? Nahotki pishillash eshitilmayapti. Hech qanaqa pishillash yo'q. Nargi tarafda bundan ham baland. Hozir ko'rsataman. Mana bu simlar bir-biriga tegmasligi kerak. Mabodo tegsa pishillaydi. Telefonni goh-gohida tozalab turish kerak. Aks holda muammo chiqadi. Odamlar telefonni tozalamaydi-da bizga shikoyat qilishadi. Unutmang, buni albatta tozalab turish shart. Hozir tekshiramiz, ko'ramiz qani nima bo'ldi ekan. Shoshmay turing. Alo, janob. Alo. 22 54 63. Hammasi joyidami? Ha, joyida. Hech qanday shovqin yo'qmi? Gurmit, tez u yerdan daf bo'l. Tushundim, rahmat. Mana bu boshqa gap. Qachon ketasiz? Kechqurun. Qaytishchi? Hech qachon. Nega? Chunki yaqinda meni politsiya qidira boshlaydi. Bormasangizchi? Bunisi oxirgi marta. Biror narsa bo'lsa-chi? Nega meni qo'rqityapsan? Sen bilan payshanbada uchrashamiz. Soat 4 da, aeroportda. Men hoziroq birga ketishga tayyorman. Tavakkal qilishingiz shart. Priya, men... Nega tushmaysiz? Biror narsa bo'lsa-chi? Hech narsa bo'lmaydi, Priya. Agar bo'lsa-chi? Priya, vahima qilma. Ajay. Agar sizga biror narsa bo'lsa... Seni kuzatib qo'yaman. Men esa kuzatib charchadim. Tu hi tu basa naino mein jaise khwab sa jo tu na ho to pani pani naino jo tu na ho to main bhi hoonga naino tujhse mujhe sab ata mujh mein tu tu hi tu basa nainon mein jaise khwab tha आशिकी में कुछ लोग छाटता है जख्म बांटता है उन्हें दर्द बांटता है तोड़ देता है ताब सारे देखते देखते करते बर्बाद सा जो तू ना हो तो पानी पानी नैना जो तू ना हो तो मैं भी हूंगा मैं ना तुझसे मुझे सब अता मुझ में तू तू ही तू बसा नैनों में जैसे ख्वाब सा
Hoppa da bir kıymaz. सफर दो कदम है जिसे इश्क लोग कहते मगर इश्क वाले सब सफर में ही रहते खत्म होता ना उम्र भर ही इश्क का रास्ता है ये बेहिसाब सा जो तू ना हो तो पानी पानी नैना जो तू ना हो तो मैं भी हूँगा मैना तुझी से मुझे सब अता मुझ में तू तू ही तू बसा नैनों में जैसे ख्वाब सा Nolbar 72 22 54 63 nuling. Alo. Alo. Ha, şu. Bilet aldınız mı? Aldım. İhbar bilan jogindirga aytdingmi? Hmm, aytdim. Dehlidagi aeroportda uchrashasiz. Yaxshi. Nima bo'ldi? Kayfiyating yo'q? Shunchaki charchadim. Hozir senga charchash mumkin emas. So'nggi ishni bitiraylik, bemalol dam olasan. Xullas ertaga aeroportda uchrashamiz. Xayrli kech. Xayrli kech o'g'lim. Ixbar bilan jogindirga aytdingmi? So'nggi ishni bitiraylik, bemalol dam olasan. Alo, Zipak. Sharmaga qayerdan qo'ng'iroq qilishdi? Bombay, Dengiz qasri, mehmonxonasi 43-52-76. Xona raqami? 14-53. Sharmaga Ajju degan yigit qo'ng'iroq qildi. Dengiz qasri mehmonxonasi 14-53 xonadan. Sharma Iqbal va Jogendra degan bilan ertaga aeroportda uchrashar ekan. Kechqurun esa Bombayga jo'nashar ekan. U yerda esa Ajju kutib olar ekan. Keyin oxirgi ish haqida gaplashishdi. Sharmani kuzatish uchun odam jo'natdi. Har bir qadamidan xabardor bo'lish shart. Bombaydagi Salankiga xabar. Salankini o'tkazib yuborishga kimni qo'yishdi? Salankini janob? Unga ayt, Ajju haqida ma'lumot to'plasin. Sen esa Bombayga 3 ta chipta buyurib qo'y. Xo'p bo'ladi janob. Yana bir ko'raychi. Men tezda qaytaman. Xo'pmi? Xavotir olma. Eshikni yopib o'tiring. Yaxshi. Buni ehtiyot qil. Xo'p bo'ladi. Bo'pti. Ko'rishguncha.
Kalın sizler. Gelin Şermaz Alkan. Kütüp olmadılar mı? Yok. Ha? Hamaz Joy'da mı? Hamaz Joy'da. Gittik. Yürüyün. Bana şu çenesi. Uzarı. Kongura kılmak çiğdim. Gazetege elon beriş. Yigirmarulti. Rahmat. Hozir chiqib ketgan yigit nima e'lon berdi? Mana. Seni ketidan. Larni ketidan kuzatasan. Janob, bular operatsiyada ishtirok etadigan yigitlar. Yaxshi. Ajudan boshlaymiz. Janob, u kechadan beri AK Vardhan nomi bilan mehmonxonada yashayapti. Ro'yxatdan o'tar chog'ida Trivandrum manzilini aytgan. Tekshirdim. Bunday manzil yo'q. Ertalab mehmonxonadan chiqib jarimandiga yo'l oldi. Bu qalbaki buyumlar yasaladigan makon. Keyin e'lonlar byurosiga bordi. Gazetaga mana bu xabarni berdi. Tergov va xavfsizlik sohasida ishlash uchun 50 nafar bitiruvchi taklif qilinadi. Erkak va ayollarni zarur hujjatlar va surat bilan kelishlarini so'raymiz. Sizni 1987-yilning 18-mart kuni soat 10:00 dan 17:00 gacha Dengiz qasri mehmonxonasida kutamiz. Nima bu? Hazillashyapsanmi? Bu so'nggi ish. Shuncha odamni nima qilamiz, a? İş ko'p. Bizga qo'shimcha kuch kerak bo'ladi. Yirik ish qilishmoqchi. Ajo yana qayerga bordi? Aeroportda qolganlarni kutib oldi va birga mehmonxonaga borishdi. Salanki, yangi baza kerak, mehmonxonaga yaqin bo'lsin. Xo'p, menga 10-12 kishi kerak bo'ladi. Suhbatdan o'ta oladigan aqlli yigitlardan top. Rejalari nimaligini bilish kerak. Xo'p, janob. Janob, Sharmani o'zidan so'rasak-chi?
Onu ko'rishni xohlayotganingni tushunyapman. Ammo aql bilan ish tutish kerak. Tushunarlimi? Tushundim. Qana xajoy bu. Muxovana zargarlik uyi, opera saroyi. Bo'ldi, qiling. Zo'r fikr. Oye! Kün boyu yiyiş atıştan boşamaysan. Bana bu ilanını oku. Oku. Dengese. Markaziy tergov byurosi. Suhbat o'tkazish vaqti 10:00 dan 17:00 gacha. Omadingni bersin. Hayajonlanma, xo'pmi? Qayoqqa, o'g'lim? Men bo'ldi, tushundim. Hamma joy joyiga. Keyingisi. Akhiles Chaudhary, kiring. Ha, janob.
O'tirishga kim ruxsat berdi? Kechirasiz. Chiqing. Nima? Chiqing. Xo'p. Kapil Gokar. Sanjay Mori. Rajiv Gupta. Richa Singh. Anichandra. Balandroq gapiring. Anichandra. Kishen Chaudhari. Ismim Kamini. Yoshim 21 da. O'lchamlar 90, 60, 90. Siz o'tiring, o'tiring. Marhamat. Nima uchun byuroda ishlamoqchisiz? Davlatda poraxo'rlik avj oldi. Butun tizim achinarli holda. Dushman esa fursatni boy bermaydi. Biz bularga qarshi bo'lishimiz kerak, janob. Qanday qilib? Albatta birgalikda. Siz va men. Korrupsiyaga chek qo'yish kerak. Davlat uchun nimadir qilmoqchiman. Men bolalikdan aqlliman o'zi. Barcha o'g'rilarni ushlamoqchiman. MTB nima ma'nosi nima? Maktabgacha ta'lim byurosi. Markaziy tergov byurosi. Maktabgacha ta'lim byurosi. Markaziy tergov byurosi. Prashant Pathak. Avinash Seth. Sachin Goenka, sir. Sudip Chatterjee. Arun Kakadar. Prakash Madhav. Avval qayerda ishlagansiz? Men yozuvchiman. She'r o'qib beraymi? Mashina haydashni bilasizmi? Mashina o'rindig'ida tug'ilganman. Birontasini ko'rdingmi? Yo'q, janob. Bu ishga loyiqman deb o'ylaysizmi? Bilasizmi? Ingliz tilida javob bering. Sababi men vijdonliman, davlatim uchun bir ish qilmoqchiman. Men vatanimni juda ham yaxshi ko'raman, juda ham sevaman vatanimni. Men juda intizomliman. Men mehnat sevarman. Bolaligimdan shunday qilish haqida orzudaman. Men ajoyib ishchiman. Haligi nima edi-ya? Hamma artist sportchi bo'lishni orzu qiladi, men esa aqlli bo'lishni. Tashqarida kuting. Natijalar soat 5 da e'lon qilinadi. Nur Abbas. Men. Nitin Pandey. Men. Arun Kakatkar. Men. Prakash Yadav. Men. Avinash Seth. Ha. Randhir Bilapurkar. Men. Sanjar More. Men. Minal Jain. Men. Jagan Damagar. Alo. Ha. Tushundim. Xo'p. Janob Rane qo'ng'iroq qildi. More va Gupta suhbatdan o'tishibdi. Tabriklayman, janob. Va Kishen Chaudhari. Labay. Sizlarni tabriklayman. Rahmat, janob. Qolganlar esa bo'sh. Kelganingiz uchun tashakkur. Rahmat. Iye, bu yerga duch kelganini olisharkanda. To'g'ri. Juda g'alati odam bo'lishdi. Barchangizni tabriklayman. Ismim AK Vardxan. Siz 26-chi maxsus guruhdasiz. O'zingizni eng aqlli, uddaburon, iqtidorli sifatida isbotladingiz. Ammo tanlov hali tugamadi. Ertaga. To'g'ri turing. To'g'ri turing. Ertaga hamma soat 11 ga shu yerga keladi. Soch olingan, ust boshga qaralgan holda. Bu janob Roy. Bu esa janob Shukla. Sizga ma'ruza o'tishadi. Dars 2 soat davom etadi. Keyin esa yakuniy imtihondan o'tasiz. Biz buni amaliyot deb ataymiz. Siz amaliyotda reyd o'tkazayotgan byuro xodimiga aylanasiz.
Bunday qilishdan maqsad sizni qiyinchilikda sinash, ya'ni ekstremal holatda o'zingizni qanday tutishingizni ko'ramiz. O'ylaymanki, tushundingiz. Ey, jasur bo'l. Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Ta'minlaydimisiz? Ha, janob. Buyruq bu shabada emas. To'fon. Kim duch kelsa uchirib ketadi. Kim bo'lishidan qat'i nazar. Xo'jayin, hamma gapingizni tushundim. Yaxshi. Patel, labay, vazifangni shunday bajarki, qonun buzuvchilar bizni o'ylagani zahoti xushini yo'qotsin. Xo'p bo'ladi. Qizlar 4 kishi, yigitlar esa 22 nafar. Bu aslo kamsitish emas. To'rtalangiz, ular o'rnini bosa olasiz. Men sizlarga to'liq ishonaman. Rahmat, janob. Yodingizda tuting. Haqiqiy kuch yurakdan chiqadi. Hech qachon hech kimdan qo'rqmang. Tushunarlimi? Tushunarli, janob. Reyd tugagach, barcha shu yerga kelsin. Hammasi joyida bo'lsa, har biringiz xizmat guvohnomasini olasiz. Keyin esa g'alabani nishonlasangiz bo'ladi. Rahmat, janob. Xonimlar va janoblar, mamlakatdagi eng kuchli jamoaning bir bo'lagi bo'lishingizga bir qadam qoldi. Bu xizmatingiz orqali davlatga bo'lgan muhabbatingiz namoyon bo'ladi. Vatan uchun qurbon bo'lishga ham tayyorligingizni isbotlang. Markaziy byuroda eng saralar ishlaydi. Siz eng yaxshimi? Ha, janob. Siz eng yaxshimi? Ha, eshitmayapman. Ha, janob. Yaxshi eshitmayapman. Ha, janob. Bu suhbatdan hech kim xabar topmasin. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi. Yaxshi, tarqaling. Rahmat, janob. Omad. Juda go'zal. Bir daqiqaga o'g'ri ekanimizni unutdim. Markaziy byuro haqida so'rashdi. Yaxshi ko'rgan ashulam bilan qiziqdi. Ertaga soat 11 da konferens zalida uchrashamiz. Leksiyadan keyin reydga borarkanmiz. Qayerga? Bu haqda indashmadi. Yana men eng yaxshisi ekanman. Menga ham shunaqa deyishdi. Yaxshi. Ertaga 11 ga borasizlar. Hushyor bo'linglar. Xo'p. Ertagacha. Xayrli tun. Xayrli tun. Xayrli tun. Mayli, Adju. Yaxshi damolinglar. Xayr.
Kim o? Kim o? Buyurtmanı alıp geldim. Kireyin. Yaxshimisiz, janob Sharma? Markaziy byurodanmiz. Haqiqiysi. Nima bo'ldi? Politsiya bo'lishni yaxshi ko'rasizmi? Yo'q, yo'q, shunchaki. Quloq soling, sizda ikkita yo'l bor. Birinchisi, hech narsani bilmaydigandek barchasini rad etasiz. Lekin keyin buni tanlaganingiz uchun judayam afsus qilishingizga to'g'ri keladi. Ishoning, janob Sharma, bu judayam og'riqli. Mayda-chuydasigacha eslab qolasiz. Men ikkinchi yo'l. Biz bilan hamkorlik qilasiz, vaqt va kuchimiz bekor ketmaydi. Bu variantda qiynoqlar bo'lmaydi va yaxshi muomalada bo'lamiz. Bo'lmasa boshlasak. Birinchi savol. Ertaga reydga qayerga borasizlar? Buxovani zargarlik uyiga. Soat nechida? 3:00. 26-chi maxsus guruh nima degani? Odam ko'proq kerak bo'lgani uchun shuni o'ylab topgandik. Shuning uchun gazetaga e'lon berib odam chaqirdinglar. Reja qanaqa? Ertalab yangilarga leksiya o'tamiz. Leksiya? Qayerda nima qilish kerakligini o'rgatamiz. Hammasini tushuntirib, reydga tayyorlaymiz. Keyin esa 2:30 da mehmonxonaga avtobus keladi. Ularni avtobusda olib ketishadi. Opera saroyiga borib katta operatsiya o'tkazamiz. Markaziy tergov byurosi. Hech kim qimirlamasin. Tez boshlang. Ketdik. Yuringlar. Bo'la qolinglar. Bo'la qolinglar. Bo'la qolinglar. Bir og'iz gapim bor edi. Uzr. Hammasini ortinglar.
kimdir tushunib yetishidan avval chiqib ketishimiz kerak edi. Yarim soatda 20 million ishlamoqchi edik. Adjo deganlari kim o'zi? U byuroda ishlashni xohlagan. Yozma imtihondan o'tgan, ammo suhbatda yiqilgan. Ana shu unga qattiq ta'sir qilgan. Shuning uchun u soxta guruh tuzganmi? Nechta reyd uyushtirdinglar? Ertaga 50 ta bo'ladi. Yo'q. Tan olish kerak. To'rtovlon hamma yoqni alg'ov-dalg'ov qildinglar. To'rtovlon emas. Bunga o'xshaganlar yordam berishardi. Janob, 2 daqiqa gaplash bo'lay. Namuncha kam, ertaga xohlagancha gaplashasan. Tushundim. Aytgancha Sharma. Xavfsiz joyda qolasizmi yoki reydga borasizmi? Ammo aytib qo'yay, qamoq sizning yoshingiz uchun qulay joy emas. Janob, men ikkinchisini tanlayman. Bolalarim bor. Bu haqda ertaroq o'ylash kerak edi. O'ylagandimki, endi kech, vaqtimiz oz qoldi. Janob Sharma. Men nima qilishim kerak? Hech gap bo'lmagandek yurasiz. Bu uchrashuvni ham unutasiz. Rejalaringiz bo'yicha harakat qilaverasizlar. Ogohlantirib qo'yay, guruhingiz ichida bizni odamlar bor. Shu sabab aldashga urinmang. Sheriklaringizni qamoqqa olmoqchiman. O'ldirish niyatim yo'q. Nima bo'ldi? Esimga tushib qoldi. Shu doim meni ushlaydigan odam hali tug'ilmagan derdi. Ortiqcha manmanlik halokatga olib boradi. Adju ham shulardan biri. Iltimos. Iltimos, unga qattiq qo'l bo'lmang. Undan ko'ra o'zingizni o'ylasangizchi. Yotib uxlang. Ertaga og'ir kun bo'ladi. Xayrli kech. Mori va Gupta bilan yana gaplashinglar. Ertalab ko'rishamiz. Xayrli kech. Xayrli kech. Kechirasiz. Kechiksi yo'q. Marhamat janob. Bir qadah qancha turadi? Kattami? 30 gram. Kichikrog'i bormi? Yo'q.
Xo'p, mana bundan bering. Yaxshi. Yaxshimisiz? Salom. Vasim, Vartxan. Nima ish qilasiz? Import eksport. Kechirasiz janob. Mana buyurtmangiz. Soda ham beraymi? Soda so'raganim yo'q. Lekin bu tekin. Unday bo'lsa qo'ying. Yetadi. Suvchi? Qo'shing. Kasbingizmi? Davlat xizmatidaman. Shunaqa deng. Davlat ishlayaptimi? Sog' bo'ling. Siz ham. Davlatdan norozimisiz? Noshudlargina norozi bo'ladi, janob. Siz kabilarchi? Men kabilar sharob ichib yashashda davom etishadi. Ana shunday. Zo'r javob. Menga qarang. Labbay. Hisobni xonamga jo'nating. Xo'p bo'ladi. Xayrli kech. Xayrli kech. Janob Vartxan. Ha? Adashmasam pulingiz tushib qoldi. Siznikimi? Ha, meniki. Rahmat. G'aroyib nusxa. Ajoyib ov bo'ladi. Xayrli tong. Xayrli tong, janob. Janob, bu yoqqa qarang. Ana ular. Keling, janoblar. Bu kishi janob Vasim. Yaxshi. Markaziy byurodan. Markaziy byuro? Lekin nega? Nima keragi bor? Mana. Ko'rdingmi? Xuddi shu ularga qo'l keladi. Siz biror narsa o'g'irladingizmi? Yo'q. Jinoyat qildingizmi? Yo'q. Nega unda cho'chib ketdingiz? Nima? Bugun jiddiy ish bo'ladi. Ha? Do'koningizga o'g'rilar keladi. Nima? Qachon? Taxminan 3larda. 30 kishi kelib, o'zlarini markaziy byuro ofitseri etib tanishtiradi. Bu oldini olishni xohlaysizmi? Bu savolmi yoki taklif? Ishonchli joy bormi? Ha. O'zimni ustaxonam. Uzoqdami? 20 daqiqada borsa bo'ladi. Yaxshi. Do'kondagi mollarni qalbakiga almashtiramiz. Xo'p, barcha molni yarim soat ichida ustaxonangizga jo'natamiz. Yarim soatda ulgursa bo'ladimi? Bo'ladi, janob. Firibgarlar yarim soat ichida tunamoqchi. Bu yerda xodimlardan boshqa hech kim bo'lmasin. Do'kon mijozlar uchun yopiq. Ularni meni odamlarim o'ynaydi. Jinoyatchilar kimligini bilsangiz, qamoqqa olmaysizmi? Janob, ha? Jinoiy reja uchun qo'lga olish mumkin emas. Buning uchun jinoyat qilinishi va dalillar mavjud bo'lishi lozim. Unutmang, hech kim sizni yo'lingizga to'g'anoq bo'lishi, to'xtatib qolishga haqqi yo'q. Burchingizni bajarishga hech kim xalaqit qila olmaydi. Tushunarlimi? Ha, janob. त्या ठिकाणी
निज रूप तुझे मीठे विते मस्तक जा ठिकाणी तेथे तुझे सद्गुरु दोनी गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वरा चित्तम गुरुर् साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं buni u yoqqa qo'ying. To'g'ri qilish kerak. Xo'p, janob. Janob, Rahul nima gap? Mashq qilishyapti. Shubha yo'qmi? Yo'q, janob. Salonki. Labbay janob. Yo'q xonim, do'kon bugun ishlamaydi. Ertaga kelasiz, bora qoling. Janob, janob. Ana bu nuqtaga snayper qo'yish kerak. Xo'p. Ko'chaning ikki tarafida odamlarimiz bo'lsin. Har bir burchakda ikki kishidan. Xo'p. Mashinamiz ularni avtobusini yo'lini yopsin. Yaxshi janob. Açın tezrak. Bolinler. Tez tez ortaylar. Tezrak tezrak tezrak. Bitip kaldı mı? İki dakikada boladı. Tezrak. Video kuzatı tizimini hem tekşir. Hop canap. Yürüyün. Hayda. Dikkat kılın. Endi hamma tushlikka 30 daqiqa beriladi. Rahmat janob. Nima bo'ldi? Hech narsa. Bez otasiz. Nima ham qilardim? Qarichilik. Bu so'ngisi. Boshqa bo'lmaydi. Hech narsani o'ylamang. Bugun o'zim boshqaraman. Xohlasangiz avtobusda qolasiz. Men Iqbal va Jogendr bilan mashinada boraman. Yaxshi. Qarahul, reja bo'yicha tushlikka chiqishdi. Avtobus yo'lga chiqishi bilan xabar ber. Xo'p, janob. Barcha shaymi? Hamma tayyor. Yaxshi. Video kuzatuv tizimi soz holatda. Yuk mashinasi yetib bordimikan? Hozir so'rayman. Thank you.
bu yakka koyuyla. Joyinge bor. Xo'p bo'ladi. Tushunarlimi? Ha, janob. Janob Roy, vaqt bo'ldi. Avtobus rakamı MRT 2431. Tushunarli. Demak, quloq solinglar. Avtobus mehmonxonadan chiqdi. 30 daqiqalarda yetib keladi. Hamma tayyor bo'lib tursin. Qimir etmay mendan xabar kutinglar. Qaytaraman, aytmagunimcha hech kim joyidan jilmasin. Kelishdikmi? Ha, janob. Ranvir, tashqaridan xabar ol. Xo'p, janob. Hey, bu yerda nima qilyapsiz? Joyingizga boring. Xo'p. Janob, biz haqiqiy ish qilyapmiz. Ularga o'xshamaymiz. Aytib qo'yay, oson bo'lmaydi. Lekin katta o'ljani qo'lga kiritamiz. Hozir vaqtimi kan? Ishoning, ayni vaqti. Trafta toktat. Kishan? Labay. Nima bu? Politsiya boshqarmasi. Kishan. Men kirib tintuv orderiga qo'l qo'ydirib o'zim boraman. Sizlar zargarlik uyiga borib janob Vartxanni kutinglar. U kelgunicha hech kim avtobusdan tushmasin. Bu buyruq. Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Ketdik. Kechirasiz janob. Eshitaman. Metro kinoteatriga qanday bordi? To'g'ri, keyin unga. Rahmat sizga. Salom. Yakkama yakka gaplashmoqchi bo'libsan-da. O'zingcha aqllisan-da, bir tushiraman.
Yür maşinada kiyinib olasan. Xo'p. Shanti. Salom. Qalay ishlar? Yaxshi. Şu yerde toxtating. Şimdi Labejanov, hiç kimni bu yerge kiritme. Xo'p bo'ladi. Kimsiz? Tamirlamang. Markaziy byurodan reyd. Hamma ishini to'xtatsin. Eshityapsizmi? İşini to'xtating. Markaziy byuro, ishni to'xtating. İşini to'xtating. Hamma o'rnidan tursin. İltimos, turinglar. Xonim turing, tez-tez chiqinglar. Turing. Xonim turing, tez-tez chiqinglar. Aytaraman, ishni to'xtating. Hamma bu yoqqa chiqsin. Tekshiruv o'tkazyapmiz. Hech narsaga tegmang. Hech kim tegmasin. Barcha hisob-kitob daftarlarini oling. Qani bo'linglar. Bu nima? Tegmang dedim sizga. Hey, go'shakni qo'y. Bu yerda nima yozilgan? Qarang. Bilmayman, janob. Meni aloqam yo'q. Nima bu? Bilmayman. Nima bu? Barcha mol musodara bo'ladi. Shuni bilasizmi? Janob, iltimos. Qani bularning hujjatlari? Janob. Roy, musodara qiling. Lekin janob, to'g'risini aytish kerak. Xo'jayining endi qamoqda chiriydi. Qani omborni och. Meni ishdan haydashirdi. Juda yaxshi, och. Janob. Tez och. Bo'l, xonani bo'shat. Tez, tez. Barcha yozuvlar o'lda jolda. Bu yoqqa yurchi. Janob, quloq soling. Axir bu nimasi? Masir qutlarga soling. Buni ham. Och ko'zlik yaxshimas. Bu qolsin. Bu ham. Bunisini ol. Bu yerga qo'l qo'y. Otingni yoz. Tez bo'l. Bo'pti, rahmat. Ehtiyot bo'ling. Uzat, uzat. Oling. Uzat. Bo'la qoling. Tezroq. Bar endi. Yana biroz qo'shing. Bar sanchi. Qancha mehnat qilasiz? Qo'shiraymi hozir? Men komissar yordamchisiman. Nima qilay shunga? Ko'p pul bermayapsizlar. Shunga ham shukr qil. O'zingni ehtiyot qil.
Yine konuşamaz. Elbette. Hayır. Bopta. Ey, yakatış. Kimsizler? Merkezi büro. Şunaqa mı? Reyetke keldinler mi? Cimin. Unday bolsa, nege? Başlama yapsızlar. Hocayını kukta yapmaz. O kayırda? Hazır gelip koladı. Tinç koy. Tezroq bo'lsang-chi. Hozir, hozir. Gap qoldimi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Aha. Eshitaman. Nima? Nimalar deyapsan? Nima? Janob. Janob. Markaziy byuro ro'yxat ustaxonasida tintuv o'tkazibdi. Nima? Ha, shunday bo'pti. Hozir aytishdi. Markaziy byuro? Ha, janob. Ustaxonada? Xuddi shunday. Hozir u ham shubha ostida. O'zi tekshiruv o'tkazib ma'lumot yetgan. Nega o'tirishga taklif qilmading? Qo'yavering janob. O'tiring. Ular sizni laqillatibdi. Bu yerga yordam so'rab keldim. Agar ko'mak bersangiz, ish tezroq hal bo'ladi. Tan olish kerak. To'rtta olon hamma yoqni alg'ov-dalg'ov qildinglar. To'rtta olon emas. Bunga o'xshaganlar yordam berishardi. Qoyilman. Esimga tushib qoldi. Ajzu doim meni ushlaydigan odam hali tug'ilmagan derdi. Salangi, biyaqaga. Labay janob. Nechta odaming bor? Ranvir, siz, men 27 kishimiz janob. Ranvir politsiya xodimi emas. Uni Adju jo'natgan. Bizga o'zini politsiyachi deb tanishtirganda unga ishonganmiz. Salom. Kim bu? Ranvir va Shanti Adjuni odami. Siz bilan 4 kishi va ayol konstable kerak. 15 daqiqada obyektda ko'rishamiz. Qalmasin. Hammasi tili bir bo'lgan. Aniqmi? 100%. Biz ham bilmagan holda ularga qo'shilib o'ynaganmiz. Yigirma oltinchi maxsus guruhdamiz. Bular nafaqat do'kon. Ustaxonani ham bosishdi. Salanki. Labay janob. Bir hovuch suv bormi? Tushunmadim. Suv. Bir hovuch.
de mujhe tum har jagah to mujhko khabar hai ho gaya hu tera jab se main hawa mein hu tera asar hai tere paas hu ehsaas mein main yaad mein teri tera thikana ban gaya ab saans mein meri kaun mera mera kya tu laage क्यों तू बांधे मन के मन से धागे बस चले ना क्यों मेरा तेरे आगे कौन मेरा मेरा क्या तू लागे Bir necha haftadan so'ng. Chop tek. Ana qana. Ana. To'xta. Avtobus keldi. Bolani bering. Qani, kel. Rahmat. Xayr. Xayr dada. Janob Vasim. Sizga pul o'tkazishdi. Pul? Ha, qayerdan? Lakshmipur, Buxoshpur, Bihar tumanidan. Qancha? 100 rupi. Aytgancha, xat ham bor. Mana. Janob Vasim. O'z qo'lim bilan qaytarmoqchi edim. Sizni halol pulingizni ola olmayman. Hurmat bilan, Adjo. Bu siznikimi? Ha, meniki. Rahmat. Marhamat. Kech qolay dedik. Rahul qo'ng'iroq qildi. Ha, Rahul. Ular haqida ma'lumot topdik. İki yoki uch yil avval shunday zarba berishiga hech kim ishonmagandi. Lekin hozir ko'rib turganingizdek, u ajoyib formada. Zarbalari kuchli va aniq. Zarba! 6! Qoyil! U dilada. Ko'rdingmi, u dilada. Film Milliy telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.